ishqa kirgan odam aytayapti. 15 yashar paytimda bir ish qilganman. Otam mana shu ishimdan keyin menga shunday bir muomala qildi, o'lgunimcha unutmayman dedi. 15 ga kirgan bola dadasining mashinasini minib, olib chiqib ketib, avariya qilib yuboradi. 3 kungacha uyga kela olmay yuradi. Men qayoqqa boradi? Oxiri keladi. Qo'rqib, xavotir bilan aybi bo'ynida, xatosini tushunib, bo'ynini qisib uyga keluvdi. Otasi so'hmadi ham. Urushmadi ham. Buni o'rniga aytdiki, "Bolam, g'am qilma, sotib oldim mashinani, xijolat qilma." dedi. Bilasiz, qalbiga qanaqa ta'sir qiladi. Nimani kutgan edi? Baqirish kerak edi, so'kish kerak edi, urush kerak edi, uydan haydab chiqarib yuborish kerak edi. Lekin ota buni aksini qildi, yumshoqlik qildi. Mana shu qilgan ishi bu yigitni 25 yildan keyin ham, 40 yashar paytida ham qalbini mashinada turibdi. Va mana shu otasini qilgan ishi tufayli bola otasiga shunaqa mehribon farzand bo'ldi, o'lgunicha otasining xizmatida turdi.